Biz ayol kishi erkak buyurganda, ya'ni ayni vaziyatda olsak, eri buyurganda har bir so'ziga amal qilish lozimligini yaxshi bilamiz. Albatta, er kishi o'z xotinini yomon ishga buyuradi deb bo'lmaydi. Lekin dunyoviy emas, balki diniy ishlar xususida so'z ketganda bu vaziyat qanday bo'ladi? Masalan, diniy ibodatlarni bajarishda ham erdan ruxsat olinadimi? Shu masalada kelgan ba'zi hadislarni o'rganib chiqaylik. An Abi Hurayra radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala لا يحل للمرأة أن تصوم وزوجها شاهد إلا بإذنه ولا تأذن في بيته إلا بإذنه رواه الأربعة إمام بخاري إمام ترمزي نسائي وأبو داود لر رواية خلقان حديثة رسول الله صلى الله عليه وسلم ayol kishi uchun eri borida uning iznisiz roza tutmog'i va uning iznisiz uyiga birovni kiritmog'i halol emas, dedilar. Mana bu hadisdan, demak, yuqoridagi oilaning umumiy rahbarligi haqidagi so'zlardan kelib chiqib, demak, aytilgan gap. Endi erkakni ayoldagi birinchi haqqi shu ekanki, eri bor vaqtida uni ruxsatsiz nafil roza tutmasligi kerak ekan. Farz roza tutishi uchun hech kimning izni kerak emas ayol kishiga. U Allohning buyrug'i tutaveradi. Lekin eri bor vaqtida nafil roza tutmoqchi bo'lsa, ana o'sha roza tutishga eridan izn so'rashi kerak ekan. Chunki erning xizmati bo'ladi, xohishi bo'ladi, boshqa bo'ladi. Nafil ibodat qilaman deb mana bu narsalardan erini mahrum qilsa, ayol kishini o'ziga ham, eriga ham, oilasiga ham yaxshi bo'lmaydi. Mana shu ma'noda urush janjallarini chiqishini oldini olish maqsadida shariatimizda bu hukm joriy qilingan. Bu yerda qarang, islomda turmush o'rtog'ining shar'iy haqqi nafil ibodatdan ustun qo'yilmoqda. Bu haqiqatni musulmonlar juda yaxshi tushunib yetmoqlari va unga og'ishmay amal qilmoqlari lozim.